Alloh haq azza va jalla insoniyatga bergan buyuk ne'matlardan bittasi bu nutqdir azizlar. Mana shu nutqimiz bilan biz boshqa mahluqotlardan ajrab turamiz. Mana shu nutqimiz bilan Alloh haq subhanahu va taoloni zikr qilamiz. Mana shu nutqimiz bilan Alloh haq azza va jallaga murojaat qilamiz, murojaat qilamiz. İnson uchun berilgan eng katta ne'matlardan bittasi mana shu nutq ekan azizlar. Ammo lekin inson uchun eng xatarli bo'lgani ham mana shu til. Mana shu nutq eng xatarligi. Chunki biz aytayotgan har bir gapimiz yozilib borayotganini doim yodimizda tutishimiz kerak. Yelkamizda ikkita farishta doimo bizga hamroh. Qur'oni Karimda Alloh aytadi, estaizu billah, mana shu kiroman kotibin haqida. Kiroman kotibinlar sizlarni har bir harakatingizni yozib turadi. Har bir og'zimizdan chiqqan gap yoziladi. O'ng tomonimizda savob amalimizni yozib turadigan farishta, chap tomonda esa gunohlarni yozib turadi. Demak, inson og'zidan chiqqanki har bir gap yozilar ekan, bir kuni Alloh azza va jallaning huzuriga borganimizda mana shu yozilingan daftar oldida biz endi hisob beramiz azizlar. Ajib bir Allohning marhamatini qarang. Hech mana shunga e'tibor berganmisiz? Yelkamizdagi farishtani bittasi rahbar ekan. Alloh shunaqa yaratgan Alloh. O'ng tomon farishtani chap tomon farishtaga rahbar qilib qo'ygan. Uning amiri. Nima uchun bunday bo'ldi? O'ng tomondagi farishta faqat savob amallarni yozadi. Kim yaxshi amal qilsa, kim savob amal qilsa yozadi. Qarangki, Allohning marhamatini, agar biz bir savob amalni qilishlikni niyat qildik. Aytaylikki, men bugun bir xayrli ish qilaman. Alloh uchun aytaylik bir bemorni borib holidan xabar olaman. Bugun bir do'stimni ziyorat qilaman. Bugun inshaalloh mana bunday savob amallarni qilaman deb niyat qildi. Farishta o'sha niyat qilganimiz zahoti bizga bitta savob yozib qo'yar ekan. Hali amalga oshirmasdan turib. Hadis bor bunga. Hali amalga oshirmasdan turib yozib qo'yar ekan. Amalga oshirsak, o'sha qilgan amalimizni 10 ga ko'paytirib, savobini ko'paytirib berar ekan. Ammo chap tomondagi gunohlarni yozadi. Biror bir gunoh ishni niyat qilsak, to o'shini amalga oshirmaguncha chap tomon farishtaga ruxsat bermay turar ekan yozishlikka. Hattoki biror bir gunoh amalni qilib qo'ydi, bir gapirib qo'ydi, bir nojoiz gap bo'ldi. Haligi chap tomondagi farishta o'zining rahbari bo'lgan o'ng tomon farishtadan so'rar ekan, nima qilay deb. Unga aytar ekanki, ozgina kutib tur. Tavba qilishligiga Alloh imkoniyat bergan, tavba qilishimizni kutar ekan azizlar. Shuning uchun aytadiki, har bir gapga farishta amin deydi degani shu. Har bir gapimiz, agar mabodo bir yomon niyat keldimi, darrov istig'for aytish kerak. Tilga chiqarish kerak emas. Hayotga tatbiq qilish kerak emas. Ana o'shunda inshaalloh biz mana bunday gunohlardan o'zimizni ehtiyot qilgan bo'lamiz. Demak, o'sha farishtani doimiy yozib yurishini o'ylagan inson hech qachon hayotida biror bir gunoh qilmaydi. Agar shu darajada iymon keltirib, Alloh meni ko'rib turibdi, har bir amalim yozilib turibdi, bir kuni Allohning huzurida hisob kitob qilinaman degan odam o'zining yurish turishini, hayotini doim to'g'ri yo'lda hidoyatga boshlab turadi. Siz bilan bizni berilgan eng katta ne'matlardan biri bo'lgan zabon, nutq, til, mana shuni to'g'ri yo'lga, zikrga, yaxshilikka, xayrlikka ishlatishga o'rganmoqligimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, estaizu billah, ya ayyuhallazina amanu taqulloha va qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum va yaghfir lakum dhunubakum va man yuti'illaha va rasulahu faqad faza fawzan azima. Sadaqallohul azim. Alloh aytayaptiki, ey mo'minlar, ey mo'minlar deyapti Alloh Qur'onda azizlar, ko'p oyatlarda mana shunaqa bir chaqirib turib topshiriq beradi.
Ya ayyuhallazina amanu degani nido aytadida, ey mo'minlar. Demak, bu chaqiriqni eshitgan mo'min bo'lsa-ki, labbay ya rabbi deydi-da. Nima deyarkin Alloh nega chaqiryapti? Demak, bir muhim topshiriq aytadi. Ana chaqirib turib Alloh aytibdiki, ey mo'minlar, Allohdan qo'rqinglar va to'g'ri so'zlanglar, to'g'ri gapiringlar. Shunda Alloh ishlaringizni o'nglaydi va gunohlaringizni mag'firat etadi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat etsa, bas u ulug' yutuqqa erishibdi. Demak, mana bu oyatga muvofiq Alloh azza va jalla bizlarni Allohga taqvo qilishlikka va yaxshi gaplarni gapirishlikka buyuryapti. Yaxshi gap ham, yomon gap ham azizlar mana shu birgina tilimizdan, birgina og'zimizdan chiqar ekan. Shunday ekan, buni faqat yaxshilikka ishlatishni o'rganishimiz kerak. Alloh azza va jallaning buyrug'i bu. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu bir hadis keltiradilar. Vatandoshimiz Imom Termiziy o'zlarining kitobida bu hadisni bizga yozib qoldirdilar. Aytadilarki, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan ushbu hadisni rivoyat qilib, Abi Sa'id al-Khudri shunday deyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "İz asbaha ibn Adam fa innal a'da'a kullaha tukaffiru lisana." Bir inson ertalab tong ottirganda, ertalab uyg'onganda tana a'zolarining hammasi tilga tanbeh berar ekan. Butun a'zolar tilga qarab aytar ekanki, "Ittaqillaha", Allohdan qo'rq. Allohdan qo'rq. Bizni to'g'rimizda Allohdan qo'rq. Biz nimaiki ahvoliga tushsak ham sen sababli tushamiz. Agar to'g'ri bo'lsang, biz ham to'g'ri bo'lamiz. Agar egri bo'lsang, biz ham egri bo'lamiz deyshar ekan. Ya'ni butun a'zolar tilga iltimos qilib tanbeh beryapti. Sen to'g'ri bo'lsang, biz ham to'g'ri bo'lamiz deb. Chunki insonni insoniyligini, uni amalini ko'rsatib beradigan mana shu til ekan. Shuning uchun ertaman turganimizda butun a'zolar tilga nisbatan mana shunday murojaat qiladi deb majoziy bir ma'noda payg'ambarimiz alayhissalom bizlarga ta'lim beryaptilar. Solihlardan birlari aytadilarki, gap deydilar, xuddi doriga o'xshaydi deydi. Gap ham xuddi doriga o'xshaydi. Agar uni me'yorida ichsang foyda beradi, agar uni ko'paytirsang o'ldiradi dedilar. Demak, o'sha gapni ham o'z me'yorini, o'z o'rnini bilish kerak va qanday gapirishni bilishlik kerak. Gapirayotganimizda insonlarni, bizni eshituvchimizni ehtiyotini qilishligimiz, o'sha insonga gapirmoqchi bo'lgan gapimizni aytaylik, sar o'ylanib, agar gapimni mana bunday holatda gapirsam ranjib qolmaydimikin deb o'ylanib ehtiyotini qilishlik kerak ekan. Bir podshoh bir paytlar bir tush ko'ribdi. Tushini ta'vilini aytib berishlik uchun bir qancha ulamolar chaqirib aytibdilarki, mana shunday bir tush ko'rdim. Tushimni ta'vili qanday bo'ladi desa, ularni o'rgangan ta'villarida podshohning butun oilasi-yu o'zi ham bu dunyodan o'tar ekan. Haligilar ta'vilni shunday aytdi, unga qarab aytdiki, yomon tush ko'ribsiz. Endi hamma qarindoshlaringiz olamdan o'tib, oxiri siz ham olamdan o'tasiz ekan. Eng oxiri siz o'tasiz ekan, hammasi o'tib ketar ekan. Podshoh juda xafa bo'ldi. Hamma olimlar shuna qildi, ulardan g'azablanibdi. Oxiri vazirlardan biri aytibdiki, bir juda ham bir alloma odam bor. Odamlarga qo'shilmaydigan, bir chekada xilvatda, kitobda, mutolaada mana shu odamdan bir maslahat olaylik debdilar. Haligi olimni chaqirtirib kelibdi. Podshoh u odamga ham ko'rgan tushini aytib beribdi. Mana shunday tush ko'rdim. Tushni ta'vili haligilardagi rost. U odam ham shu gapni aytish kerak. Lekin haligi ta'vilni boshqacharoq aytibdi. Ularni avvalgilarni ta'birida hammasi olamdan o'tgandan keyin siz o'tasiz, hamma yo'qolib o'lib ketadi deyapti. Lekin narigi olim esa podshohga qarab, alhamdulillah, yaxshi tush ko'ribsiz. Eng umri uzoq bo'ladigani siz bo'lar ekansiz qarindoshlaringiz ichida debdi.
eng oxiri olamdan o'tishni aytyapti-da. Lekin iborani yetkazishlikni qarang. Yaxshi tush ko'ribsiz. Eng uzoq yashaydigani siz bo'lasiz ekan deyapti. Shuning uchun ba'zan gapirayotganimizda azizlar, bizga suhbatdosh bo'lib turgan odamni ehtiyotini qilishimiz, qalbini og'ritib qo'yishlikdan saqlanishimiz kerak. Biz ayni mana shuning uchun bugun til haqida gapiryapmiz. Hamma masjidlarimizda bugun butun xalqimizga murojaat qilib, iltimos qilib, mav'izalarimizda insonlarni bir-biriga mehr oqibatli bo'lishni chaqirar ekanmiz. Eng birinchi mana shu tilga, nutq madaniyatiga, muomala madaniyatiga e'tibor berishlikka o'rgatiladi.